Asırlar davomida kalitlar xavfsizlikni, inson mavqeini, hattoki hukmronlik ramzini ifodalab kelgan. E'tiqod masalasida ham qulf kalit ko'p dinlarda muhim ahamiyat kasb etib, osmon, dengiz va yerning egasiga tegishliligi aytib o'tiladi. Kalit tasvirini bayroq va tug'larga, gerb va muhrlarga tushirishgan. Umuman olganda, mulk paydo bo'libdiki, qulf ham yaralgan, deyishadi tarixchilar. Chunki shaxsiy mulkni qabiladoshlar yoki dushmanlardan muhofaza qilish tushunchasi kalitni ham mukammallashtirib boraverdi. İlk sivilizatsiyalarning afsonalarida ham kalit tilga olinadi. Arxeologlar qadimgi yog'och kalitni Firavon Ramzes II-ning qabridan topishgan. Qulf kalitning yog'och namunalari bir vaqtning o'zida bir nechta xalqlarda paydo bo'lgani ta'kidlanadi. Mis va temir kalitlar qadimgi Xitoyda keng qo'llanilgan ekan. Qadimgi Rimda pruzinasimon qulf kalitlardan foydalanganligi haqida ma'lumotlar bor. Shuncha vaqt o'tsa-da, tarix silsilasi qulf kalit tuzilmasini u qadar o'zgartirib yubormadi. Sharqda ham, g'arbda ham kalit ham ramziy, ham iqtisodiy jihatdan katta ahamiyat kasb etib kelaverdi. Bizni hududlarda qal'alar, saroy va madrasalar, g'aznalar qulf kaliti ham bezakdor, ham mustahkam ishlanar edi. Ularni bir necha nusxada yasab, ishonchli qo'llarda saqlash masalasi ham muhim edi. Oddiy insonlar o'z mulkini muhofaza etish maqsadida eshiklariga tambalar, maxsus ilgakli mexanizmlardan foydalanishgan. Ayniqsa sandiqlarning qulf tizimi juda rivojlangan edi. Sovg'a salom, qimmatbaho narsalar saqlanadigan sandiqlarning tashqi dizaynida ham kalit joyi nihoyatda did bilan ishlanardi. Oila bekalari o'z xo'jaliklarini yuritishda kalit bog'lardan foydalanishgan. Bekaning mavqei qanchalik yuqori bo'lsa, kalitlar shodasi ham salmoqli bo'lar edi. Kalit bog' bel taqinchoqlari sirasiga kiradi. Zargarlar kalitlar shodasi ilinadigan bu taqinchoqni san'at darajasiga chiqarib ishlaganlar. O'zbekiston amaliy san'at va hunarmandchilik tarixi davlat muzeyida zargarlik bo'limida yana bir qimmatbaho noyob sanalgan eksponatlardan biri zargarlik bo'limiga tegishli bo'lib, ushbu eksponat kalitbog' sanaladi. Ushbu kalitbog' Xorazmga tegishli bo'lib, 19-asrda kumushdan yasalgan. Aytishimiz mumkinki, kalitbog'lar qadimdan xonlarni oilalarida kalit saqlovchi ayollar mavjud bo'lgan. Ya'ni mana shu ayollar bu kalitbog'lar belga taqilgan bo'lib, uzun shokli sifatida yasalgan. Hamda marjon toshlari bilan safir toshlari bilan bezalgan. Bu ham kumushdan qoraytirish usulida yasalgan bo'lib, pastki qismlarida xuddi kalitni tasvirini beruvchi kalitchalar osilgan shaklda ishlatilgan. Taqqan inson mana shu xonadonni yokida mana shu xon saroyini kalitboni, ya'ni barcha eshiklarni kaliti unda turganligi, u saqlaganligi haqida ma'lumot berib turgan muhim shaxslardan biri sanalgan. Ya'ni mana shu kalitbog'ni osadigan joylariga ular mana shu xonalarni, kalitlarni ham osib o'zligi bilan olib yurishgan. Bunday noyob eksponatlar hozirda juda ham tanqis hisoblanib, bunday eksponatlarni faqatgina mana shu muzeyga tashrif buyurganda insonlar ko'rishi mumkin bo'ladi. Xalq amaliy san'atida zargarlikning Xorazm yo'nalishi alohida o'ringa ega. Tabiiy toshlardan foydalanish, ularning yiriklarini tanlab, buyumni bezash ko'zga tashlanadi va buni bugungi eksponatimiz, ya'ni 19-asrda yasalgan kalit bog'ida ham yaqqol ko'rishingiz mumkin. Zargarlik buyumlari qadimdan ayollarning kiyim-kechaklarini, ularni bezashda foydalanilgan. Zargarlikda asosan
Metal buyumlar yasash jarayonida zargarlar qimmatbaho yaltiroq toshlar, yoqut, safir kabi yarim qimmatbaho toshlar, feruza, dur, lal kabi toshlardan ham keng foydalanishgan. Feruza toshi bu zargarlarning eng sevimli toshlardan biri bo'lib, katta feruza toshi bu mana shu zargarlik buyumining shaklini belgilab bergan. Yana shuni aytishimiz mumkinki, feruza toshiga Mavlono Nizomiy ham o'zgacha bir ta'rif bergan. Feruza gumbazdir, keng osmonda farovon keltirar har xonadonga deb. Yana aytishimiz mumkinki, kumush bu zargarlarning eng sevimli metal buyumlaridan biri hisoblanib, ushbu kumush taqib yurgan ham erkak, ham ayolda sog'lig'iga yaxshi ta'sir qilishini ko'rishgan. Yana shuni aytishimiz mumkin, mana shu zargarlik buyumlaridan yasalgan taqinchoqlar insonlarning ijtimoiy, iqtisodiy kelib chiqishini ham belgilagan. Qadim davrlarda insonlar hammaligi ham mana shunday oltindan yoki kumushdan tilla taqinchoqlarni taqolishmagan. O'zlarining tabaqalariga nisbatan, masalan, qimmatbaho zodagon ayollari oltindan, juda ham qimmatbaho toshlar, yoqut toshlari bilan hamda juda ham serhasham qilib bezalgan zargarlik buyumlarini taqib yurishgan. Darhaqiqat, kalit bog'lar bajaradigan vazifa butun xo'jalik yuritish uchun nihoyatda muhim edi. Boy, mehnatkash, ro'zg'or taqsimotini qo'llatgan bekalar kalit bog'ga katta ahamiyat berishgan. Bel kamariga mahkamlanadigan bu anjom avvaliga himoya vazifasini bajargan bo'lsa-da, asta-sekin zargarlik buyumlari sirasiga kirib, nodir metallardan, qimmatbaho toshlar bilan bezatilib, san'at darajasida ishlanadigan bo'ldi. Hamma davrning kalit bog'lari turlicha bo'lgan. Sodda shakldan hashamdor ko'rinishga kelgan. Bu kalit bog' degan narsa qadimda ayollarda bel bog' degan narsa bo'lgan. Bu belvoq juda ham ko'p amallarni, ko'p ishlarni bajargan ayol kishi uchun. Ayol kishi har doim xonadon egasi. Xonadon bu ayol kishi uchun muhim joy, bu boylik, bu davlat bu. O'zini bir chegarasi bor. Bu kichkinagina bir davlatning xo'jayini ayol kishi. Ana shu sifatda o'z belvog'ida kalit bog' degan bir to'plam kalitlarni olib yurganki, bu kalitlar o'z vaqtida, o'z davrida ishlatilgan bo'lishi mumkin, lekin keyinchalik bu narsalar cholchim 19-chi asrga kelib, 20-chi asr boshlarida o'zini funksional mazmunini yo'qotgan holda bezak mazmunini amalga oshirib, juda katta muvaffaqiyatlarga erishgan. Ana shu kalit bog'lar bo'lmasa, kelinlarni sepi butun bo'lmagan. Sepki ham qilingan. Sepki ham qilingan. Mana shu yuqorida aytganimiz tilla qosham seplarda bo'lgan hammasi. Kelinchaklarni bezagi bo'lgan. Nimalardan tarixdan ma'lum, ayniqsa Qoraqalpoq, xususan Turkman ellarida, Xorazm diyorlarida kelinni sepi, ya'ni mana shu taqinchoqlari qancha ko'p bo'lsa, shuncha boy hisoblangan. Iloji boricha hamma taqinchoqlarini kelinchakka kiydirishib, shunaqangi holatlar bo'lganki, kelinchak o'zi tura olmagan holda yonidan ko'tarib turg'izib qo'yishgan holatlari bo'lgan. Og'irligidan. Misol uchun aytayapmanki, mana turkmanlar bilan qoraqalpoqlarni qarang, yaxlit-yaxlit katta-katta buyumlar ishlangan. Ana bu buyumlarni har bittasi yo'q deganda 200 gram, 300 gram, hattoki yarim kilogacha borgan. O'zbekiston xalq ustasi, mashhur zargar Fasxiddin Dada Muhammedov kalit bog'lar zamon rivojiga qarab o'z funksiyasini yo'qotganini, endi ularni faqat muzey va shaxsiy kolleksiyalarda ko'rishimiz mumkinligini aytdi.
Bugungi kunda ham hech bo'lmasa, kelinlarning bezagi sifatida karat bog'lar yasattirish mumkinmi degan savol bilan Fahsiddin dada Muhammedovga murojaat qildik. Yasattirish mumkin. Endi ko'p narsalar qilish mumkin. Faqatgina zamonaviy deb hisoblagan o'zini ba'zi bir kelinchaklar bu narsadan ozgina yiroqlashib qoldi. Maqsad boshqa bo'lib qolgandan keyin kalitboq to'g'risida o'ylashga hojat ham qolmayapti. Hamma kalit o'zida, mashinaning kaliti ham o'zida. Kelinning qo'lida hattoki. Mana shu narsalar milliyligimizni o'zini yo'qqa chiqazib qo'yayotgan holatlari bor. Endi bu kalitboq to'g'risida gapiriladigan bo'lsa, butun oilani, butun bir, ya'ni kichkina bir davlatni kaliti shu ayol kishining qo'lida bo'lgandan keyin nimalarni xohlamaymiz tag'im yana. Eng kerakligi shuki, ayol kishi xonadonni guli. Har narsa ayoldan boshlanadi. Farzandni tarbiyasi ham, oilani tinchligi ham, shu xonadondagi har bitta buyumlarni butunligi ham hammasi ayol kishiga borib taqiladi. Shuning uchun ham belbog'da kalitboq uslubi juda katta va keng miqyosda qo'llanilgan. Endi kalitboqni hozir ham qilsak bo'ladi. Misol uchun mana milliy an'analarimiz davomi sifatida ba'zida ko'rishimiz mumkin kichkina shaklda kalit uslubida yashalgan buyumlarni yo birorta bir brilloklarimizni ko'rishimiz mumkin. Bilaguzuklarimizga zanjir sifatidagi bilak uzuklarimizni kichkina turli xil kalit va shunga o'xshagan detallaridan iboratligini ham ko'rishimiz mumkin. Bu narsalar bor. Faqatgina endi shakli jihatidan yukimizsa uni foydalanish jarayoni jihatidan o'zgarganligini kuzatishimiz mumkin. Sharq zargarlik san'ati o'zining nafisligi, bezakdor va hashamligi bilan ajralib turadi. Nafaqat oltin yoki kumush, balki oddiy metaldan ham nihoyatda go'zal buyumlar yasalganini va ular bugungi kunga kelib tarixiy eksponatlar sifatida qadrlanishini yaxshi bilamiz. Markaziy Osiyodagi zargarlik maktabiga butun dunyo san'atshunoslari havas bilan qarashadi. 19-asrda oxiri 20-asrda boshlarida mana tasviriy san'atda umuman san'at tarixida juda katta o'zgarishlar bo'lgan davr deb hisoblanadi. Ana shunda modern uslubi, bo'lmasa avangard uslubi degan yo'nalishlar paydo bo'lgan. Ana shu yo'nalishlarda milliy zargarlik san'atimiz hozirgi kunda o'z yo'lini topa oladi degan fikrlarimiz bor, yo'q emas. Chunki mana ko'rdik, mana shu yaqin 5 yildan bu yog'iga zargarlik san'atiga e'tibor juda katta, juda ham kuchayib ketdi. Ana shuning uchun kelajakka bo'ladigan umidlarimiz ham ana shu jarayonda haqiqatdan ham imkoniyatlarimiz yetadigan darajada kelayotganligi uchun bemalol shu kelajagimizda yangi uslublar paydo bo'ladi degan umidlarimiz bor. Milliyligimiz bo'lishi kerak. Kelajagimizda faqatgina har xil joylarga o'zimiz bosh tiqib nima qilishimiz kerak deb majburan ularni qiladigan ishlariga tobe bo'lib qolishimiz mumkin. Madaniyatlar chorrahasida joylashgan o'lkamizda azal-azaldan hunarmandchilik yuksak rivojlangan. To'g'ri, bugun raqamli texnologiyalar davrida yashayapmiz. Kalit tuzilmasi masofaviy usulda ham ishlayotganiga qaramay, an'anaviy kalitlar ham muomaladan chiqib ketmayapti. Darvozalar, eshiklar, sandiq va qutilar kalitlari bizga o'tmishdan ma'lumot beradi. Ularga qarab xalqimizning boy ma'naviyatini, avloddan avlodga o'tib kelayotgan an'analarini ko'rishimiz mumkin. Tugmachalarni bosib, eshik seyf ochayotganingizda yoki mashinangizni o't oldirayotganingizda mana shu qadim kalit bog'lar yodingizga tushsa ajab emas. Ayniqsa ularning mana bunday bezakdor nusxalarini ko'rib, o'zbek zargarlik san'ati nechog'lik yuksakligini yana bir bor anglaymiz.